بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزيزياء، أتمنى أن تتحدثوا بشأن مولد آيدة ترغانم السبابة rasuli akram alayhisalotu vasallamning mavludlari va u zotga tegishlik ma'lumotlar narsalar to'g'risida suhbatlashmoqchimiz avvalo barchalaringizni mavlud oyi bilan tabrik qilamiz rasuli akram alayhissalotu vassalomning tug'ilgan oylarini hammamizga alloh taolo barakotli qilgan bo'lsin mavlud o'tkazishdan ko'zlangan bosh maqsad rasulimiz habibimiz hidoyatchimiz shafoatchimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamning hayotlari sifatlari siyratlari sunnatlari ta'limotlarini yanada chuqurroq o'rganib u kishiga ergashishimizni yanada to'g'riroq va barakatliroq bo'lishini nasib qilgan bo'lsin har yili ham mavlud oyi e, bo'lib ma'lum darajada payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni hayotlarini o'rganish sunnatlari ta'limotlarini o'rganishda g'ayrat ko'rsatiladi ammo bu yilgi e, mavlid oyi hammamiz uchun yana qo'shimcha va yangi turli ma'lumotlarga e, demak yo'liqishimizga sababchi bo'ldi shulardan bugungi kunlarda juda ko'p savollar e, bog'lanishlar bo'lib odamlar bilishni istab turgan narsalar yaqinda chechenistonda bo'lib o'tgan mavlud marosimida ko'pchilikni ziyorati uchun qo'yilgan rasuli akram alayhissalotu vassalomga bog'liq ashyolar u zoti ba barakotni muborak asar asarlari to'g'risidagi savollar bo'lib turibdi avvalo shuni aytib o'tishimiz kerakki rasuli akram alayhissalotu vassalomni alloh subhanahu va taolo butun olamlarga rahmat qilib yuborgandir u kishining shaxslari dinlari ta'limotlari sunnatlari va barcha barcha u zoti ba barokatga bog'liq narsalar butun olamlarga rahmatdir nafaqat musulmonlarga nafaqat insonlarga balki hayvonot olamiga nabotat olamiga jamodat olamiga va barcha olamlarga rahmatdirlar buni alloh subhanahu va taolo qur'oni karimning o'zida aytib qo'ygan shuning uchun rasuli akram alayhissalotu vassalomning hayotlari va u kishiga bog'liq har bir narsa mo'min musulmon banda uchun muhammad alayhissalomning har bir ummati uchun o'ta azizdir o'ta qadrlidir o'ta barakotlidir rasuli akram alayhisalotu vassalomni hayotlik chog'larida sahoba ikromlar buni ochiq oydin aniq E, demak tushunib yetgan edilar shuning uchun rasuli akram alayhissalotu vassalomning hayotlarini biror lahzasi noma'lum qolmasdan hammasi ko'pchilikni o'ngida sahobalarni kuzatuvi asosida eshituvlari asosida mag'rifat hosil qiluvlari asosida o'tgan ish bilan yumush bilan tirikchilik bilan biror yoqqa ketadigan sahobalar bo'lsa ham sheriklariga qo'shnilariga qarindoshlariga tayinlab ketar edi san yaxshilab diqqat bilan kuzatib turgin man yo'g'imda rasuli akram alayhissalotu vassalomdan sodir bo'lgan narsalarni hammasini manga aytib berasan derdilar ana o'sha ma'noda demak e, bu bu yilgi bizga yangi bo'lgan narsa rasuli akram alayhisalotu vassalomdan tabarruk bo'lib qolgan osorlar u kishini soch tolalari bo'lsin yoki boshqa narsalar bo'lsin mana shular ma'nosida bo'lyapti bu borada so'z yurishdan oldin aytib o'tishimiz kerakki rasuli akram alayhissalotu vassalomning asorlari ya'ni o'zlaridan keyin qolgan u kishiga bog'liq bo'lgan barcha narsalar ham barakobdir ma'lumot tariqasida aytishimiz lozimki insoniyat tarixida juda ko'p payg'ambarlar o'tganlar hadis shariflardan birida rasuli akram alayhisalotu vassalomning o'zlarining marhamat qilishlaricha bir yuz o'ttiz olti ming payg'ambar o'tganlar ana shularni oxirgisi eng afzali olamlarni sarvari muhammad mustafa sollalohu alayhi vasallam bo'lganlar ana bu zotga demak ana shunday sharaf berilgan shu bir yuz o'ttiz olti ming nabiy payg'ambar alayhilou vassalomlarning hozirgacha muhammad alayhissalomdan boshqalarning qabri ma'lum emas qayerda vafot qilganlari qanday vafot qilganlari qabrlarini kim qazigani u qabr qayerda ekanligi to'g'risida hech qanday ma'lumot yo'q faqat va faqat bir dona yagona shaxs muhammad mustafa sallallohu alayhi va sallamning qabrlari ma'lum va mashhur kechasi yu kunduzi mo'min musulmon bandalar u zotning ummatlari tomonidan ehtirom bilan ziyorat qilinadi mana shu haqiqatni o'zi muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamning haq payg'ambar ekanlari payg'ambar bo'lganda ham bashardan insondan bo'lgan payg'ambar ekanliklari va ularni bor haqiqat ekanliklari hech qanday bunni xayolga o'rin yo'q ekanligini isbotlovchi narsadir hozir boshqa payg'ambarlarni hatto o'zi o'sha payg'ambar alayhissalomlardan ba'zilariga ergashadigan ularga iymon keltirgan shaxslarni ham ba'zilari o'sha payg'ambarni hayoliy shaxs deb o'ylashlari bor alloh taolo shundan saqlash ma'nosida payg'ambarimizni haqida hech qanday xayoliy gap bo'lmasligini o'zi chora tadbirini ko'rib qo'ygan ana qabrlari hozirgacha turibdi vafotlari qachon bo'lgani qay taraijda bo'lganligi juda ko'p odamlarni guvohligida bo'lgan janozalari ham shunday bo'lgan dafnlari ham shundoq bo'lgan qabrlari ham shundoq turibdi u kishini kimlar yuvgani kimlar kapallagani kimlar ko'tarib borgani kimlar qabrga tushib dafn qilgani hamma hamma narsa aniq ana o'sha davomda rasuli akram alayhisalotu vassalomga bog'liq narsalarga sahobalarni bo'lgan ahamiyati ham katta edi u zoti babarakot sahih rivoyatlarda kelinsa kelganicha tupurgan tuputkalari yerga tushmas edi ya'ni sahobalar shuni tabarrukan ilib olishar edi hatto ba'zi bir dushman tarafdan kelgan elchilar o'z qavmini oldiga qaytib borib siz bu odam bilan urushib yengaman deb o'ylamanglar biz uni sheriklari qanday ehtirom qilayotganini o'z ko'zimiz bilan ko'rib ko'rdik tupurgan tupurgan tupuksi yerga tushmayapti degan gaplarni aytishgan turli rivoyatlarda sahobalarni rasuli akram alayhissalotu vassalomga bog'liq ashyolarga bo'lgan muhabbatlari e'tiborlari rivoyat qilinadi misol uchun rasuli akram alayhissalotu vassalom bir kuni issiqda uxlab yotib terlaganlarida u kishiga yaqin ayollardan ummu sulaym roziyallohu anho shishachaga o'sha terlarni yig'ib olganlari uyg'onib so'raganlarida shu teringizni olyapman deb aytganlari to'g'risida rivoyatlar bor payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom hajatul vado o'zlarining vidolashuv hajlarida tuyalarini so'yib qurbonliklarini qilib bo'lib soch oldirish maqomiga kelganlarida o'tirib sartaroshni chaqirib sochlarini olishni buyurganlarida sartarosh o'ng tarafdan olganlarida rasululloh o'zlari sochlarini tomlab olib turib abu tarha anhu ga tutqazganlar berganlar charap taraflarini olganlar olinganda chap tarafdagi sochlarini ham olib turib o'zlari boshqa sahobalarga berganlar taqsimlab olish uchun biror tola tale, soch tolasi yerga tushmagan hammasini sahobalar bo'lib olishgan ana shu sochlardan va boshqa rasuli akram alayhialotu vassalomga bog'liq bo'lgan narsalardan demak sahobalar sahobalardan keyin tobeinlar undan keyingi avlodlar bir birlariga o'tkazib saqlashib kelgan va uni ehtirom bilan ziyoratini qilishib turgan ulug' sahobalardan holid ibn valid roziyallohu anhu jangchi jasur sahoba edilar qo'mondon edilar ana u kishini dubulg'ilarida ham rasululloh akram alayhisalotu vassalomni sochlaridan bir tola bor edi shuni qo'yib olib urushga kirar edilar va doim zafar topar edilar ana shu soch tolasi bir marta tushib ketganda butun askarni to'xtatib qo'yib hammani izlashga buyurganlar o'sha tolani ana o'sha tarzda bir qancha narsalar xususan shu rasuli akram alayhissalotu vassalomning soch tolalari musulmon diyorlarida tarqalgan buni mo'yi muborak deyiladi bizni tilimizda ba'zi bir shaxslarda ba'zi bir muassasalarda ana o'sha soch tolalaridan namunalar bo'laklar borligi ma'lum edi endi sekin sekin bu narsaga e'tibor borish berish kuchaygani sari ma'lum bo'ldiki birlashgan arab amirliklarida yashayotgan madinani tub aholisidan bir qismi bo'lgan hazrat qabilasining kattalarida rasuli akram alayhissalotga alayhissalotu vassalomga bog'liq bir qancha narsalar bor ekan avaylab asrab kelinayotgan ekan hazrat qabilasi madinayi munavarani rasuli akram alayhisalotu vassalom hijrat qilib kelishidan oldingi tub aholisini yarmi ya'ni bir qismi hisoblanadi madinayi munavarada ikkita qabila bo'lgan biri hazrat biri aus qabilasi ularni ansoriylar deb ataladi ana sarni hazrat qabilasida mana shu narsalar bor ekan ana uni e, demak bilingandan keyin mavlut kuni e, demak chechenistonga olib kelish borasida kelishilgan ekan maxsus uchoqda o'sha soch tolalari va uni olib birgalikda bir guruh ulamolar hozirgi kundagi hazrat qabilasini amiri ahmad ibn muhammad al hazratiy boshchiligida de chechenistonga e, demak keldilar va maxsus qutilarda sandiqlarda saqlangan tabarruk narsalarni keltirdilar ularni kutib olib e, markaziy masjidga olib borildi va maxsus tayyorlab qo'yilgan ko'rgazma demak e, e, xonlariga qo'yildi ana o'sha narsalarni kutib olish olib kelish tartibga solib qo'yish borasida man ham ishtirok etdim o'shanda bilgan narsalarim shu bo'ldiki mazkur olib kelingan narsalarning ichida eng ulug'i va motabari rasuli akram alayhissalotu vassalomning vidolashuv hajida oldirgan soch oldirganlaridagi kokirlari ekan kokirlari bir qancha uzun tolalardan iborat o'sha hammasini qo'yganda ellik santimetr kelar ekan uni alohida bir idishga solib tayyorlangan juda go'zal tarzda demak saqlanib kelayotgan ekan bosh namoyish qilgan ko'rgazma qilingan tabarruk narsa mana shu bo'ldi undan keyin mazkur kokildan bir oz kichikroq yana bir kokil bor ekan soch tolalari ko'p u o'sha vidolashuv hajidan oldingi paytda sochlari olinganda qolgan e, tabarruklardan ekan shu bilan birga rasuli akram alayhissalotu vassalomning soqol tuklaridan va mo'ylab tuklaridan ham namunalar bor ekan uni bir tarafini shamga yopishtirib chiroyli idishlarga solib avaylab asrab qo'yilgan ekan yana ko'rgazmaga ziyoratga qo'yilgan tabarruk narsalardan biri rasuli akram alayhissalotu vassalomning muborak ko'ylaklaridan bir parcha o'sha şey vaqtni matosi eskib qolgan narsa uni ham alohida e, demak idishga solib tayyorlab ko'rgazmaga qo'yilgan yana o'sha şey narsalarni ichida e, rasuli akram alayhialotu vassalomning xalifalari hazrati usmon zin nurayn roziyallohu anhuning uzuklari ham bor ekan eskirib bir oz qorayib qolgan uzuk ana o'sha hazrati usmon roziyallohu anhuga tegishli ekan e, to'rtinchi xalifa ali ibn abu tolib roziyallohu anhuga oid bir do'ppi bor ekan bu oq matodan qilingan yengil do'ppi u ham o'sha qadimgiligi aniq bilinib turibdi hazrati ali roziyallohu anhuga tegishli ekan jannat ayollarining sayyidasi fotima onamiz roziyallohu anhoning oyoq kiyimlaridan bir parcha ham bor ekan bir poy tarafi uni ham olib kelishgan shuningdek u kishini va hazrati alini farzandi arjumanlari imomi hasan va imomi husayn roziyallohu anhuolarga tegishli soch tolalari ham bor ekan ularni ham maxsus idishlarda olib kelingan ziyorat uchun qo'yildi buni ustiga chethenistonlik birodarlarimiz avvalgi yillarda boshqa bir egalaridan olib o'zlariga mulk qilishib olgan rasuli akram alayhissalotu vassalomning bir kosalari yana qabrlarini ustiga yopilgan joynamoz va rido shunga o'xshagan tabarruk narsalar demak ziyoratga qo'yildi mavlud paytida duolar bo'ldi xayr barakalar bo'ldi odamlar buni uzuq yuluq holda ko'rib nimaligini aniq bilmay qiziqishayotgani bilib bilmay turli gaplar aytilayotganligi e'tiboridan to'g'ri ma'lumotlarni ko'pchilikka bildirib qo'yish bizning vazifamiz deb bildik va bularni siz muhtaramlarni e'tiboringizga havola qildik albatta bu barakotli narsalar rasuli akram alayhisalotu vassalomni bizga eslatadi hazrati usmon hazrati ali fotimaiz zahro imomi hasan imomi husayn va boshqalarini. albatta bu eslashlar bu ehtiromlar bu ziyoratlarni hammasi yana qayta borib mavluddan ko'zlangan asosiy maqsad Rasul akram alayhi alayhissalotu vassalomni shaxslarini yaxshiroq tanishish tanish muborak hayotlarini yana ham chuqurroq o'rganish o'z zot keltirgan dinni shariatni odob axloqni va butun insoniyatga rahmat bo'lgan boshqa ta'limotlarni yana ham chuqurroq o'rganish ularga ixlos bilan amal qilish ana shu ixlos amal oqibatida bu dunyo va oxirat saodatiga erishish maqsadidir alloh subhanau va taolo barchalarimizni ana shu maqsadlarga erishishimizda o'zi yordamchimiz bo'lsin واخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته